Assalomu alaykum, aziz ota-onalar. Mening bilimga chanqoq o'quvchilarim. Navbatdagi o'zbek tili darsiga tayyormisiz? U holda boshladik. Qadrli o'quvchilar. Bugungi darsimizning mavzusi son so'z turkumi. Mavzuni daftaringizga yozib oling. Darsimizning maqsadi so'z turkumlari haqidagi bilimlarimizni mustahkamlaymiz. Son so'z turkumi bilan tanishamiz. Matndagi son so'z turkumiga oid so'zlarni topishni o'rganamiz. Aziz o'quvchilar, doskadagi yozilgan savollarga javob bering va ularga qo'yilgan savollarga diqqat bilan kuzating. Siz necha yoshdasiz? Men 10 yoshdaman. Necha? 10. Nechanchi sinfda o'qiysiz? Men 4-chi sinfda o'qiyman. Qaysi? Nechanchi 4-chi sinfda? Sizning sinfingizda qancha o'quvchi bor? Bizning sinfda 26 o'quvchi bor. Necha? 26. Sizning sinfxonangiz qanchanchi qavatda joylashgan? Sinf xonamiz 2-chi qavatda joylashgan. Qaysi? Nechanchi 2-chi qavatda? Juda soz. Yuqoridagi savollardan xulosa qilishingiz mumkin. Ular son so'z turkumiga javob bo'ladi. Demak, son bugungi mavzuimiz son so'z turkumi. Juda soz. Doskaga e'tiboringizni qarating. Bir xildagi shaxs va narsa buyumning son sanog'ini, tartibini bildirib, necha, nechanchi, nechta, qancha kabi so'roqlarga javob bo'ladigan mustaqil so'zlar son deb ataladi. Va son harf bilan 1, 10, 100 ham raqam bilan ham 1, 10, 100 yozilishi mumkin. O'zbek tilida ikki xil raqam arab 5 10 47 va rim 5 10 11 raqamlari ishlatiladi. Masalan, Salima va Anvar 1-chi sinfga borishdi. Juda soz. Ular 8-chi maktab gimnaziyasida o'qishadi. Juda soz. Bizning futbol guruhimiz maktabimizning 11 eng ilg'or o'quvchilaridan tashkil topgan. Juda yaxshi. Bobo kalonimiz Mir Alisher Navoiy 1441 yilning 9 fevralida tavallud topgan. Juda yaxshi. 7 o'lchab 1 kes. Juda soz. Aziz o'quvchilar, bilimlarimizni amaliyotda qo'llash uchun kitobimizning 99-sahifasidagi
298-chi mashqqa e'tiboringizni qarating. Gaplarni ko'chiring. Sonlarni topib, qanday so'roqqa javob bo'lishini ayting. Aziz o'quvchilar, bu topshiriqni javoblarini uddaladingiz degan o'ydaman. Endi javoblarimizni tekshirib olamiz. Hozir soat 9dan 20 minut o'tdi. 15 kundan keyin traktorchi nomini oldim. Hozir soat 9dan 20 minut o'tdi. Necha? 20 minut. 15 kundan keyin traktorchi nomini oldim. Qancha? Son 15 juda soz. O'rtaroqda aytishib o'tirgan ikki bola to'satdan bir-biri bilan mushlasha ketdi. Qancha son? Ikki bola. Keyinchalik Haydar kiyovi oshna bo'lib qoldi. Qancha son? Ikkovi. Bu sukunatni 70 yoshli bir chol buzdi. Necha? 70. Barakalla. Endi esa qadrli bolajonlar, kitobimizni 100-chi sahifasidagi 300-chi mashqqa e'tiboringizni qarating. O'king. So'roqlar yordamida sonlarni aniqlang va o'zi bog'langan ot bilan birgalikda ko'chiring. Keling endi javoblarimizni tekshirib olaylik. 15-yanvarda insonning yashil do'sti mavzusida o'tkazilgan suhbatga 4-sinf o'quvchilari ham qatnashdilar. Juda soz. Keyingi qismi. Olimlarning ma'lumotiga ko'ra, bir tup qoraqayin 1 kilogram 700 gram kislorod ishlab chiqarar ekan. Bu 64 kishining kislorodiga bo'lgan ehtiyojini qondiradi. Juda yaxshi. Oxirgi qismi. Qora qayin bir soatda avtomashinalardan chiqadigan 200 kilogram 350 gram zaharli gazni qayta ishlaydi. Bu daraxt bir kundan 400 litr suvni parlatadi va o'z ildizi atrofidan tuproqning namligini 10% oshiradi. Juda soz. Demak, mashqlarda ko'rilgan misollardan xulosa qilamiz. Shaxs va narsa buyumning tartibini bildirgan sonlar nichi yoki inchi qo'shimchasi bilan qo'llaniladi. Unli tovush bilan bitgan sanoq sonlarga nichi undosh tovushi bilan bitgan sanoq sonlarga inchi qo'shimchasi qo'shilsa tartib soni hosil bo'ladi. Ikkinchi, beshinchi. Juda soz. Va predmetning tartibini bildirgan sonlar raqam bilan yozilganda inchi yoki nichi qo'shimchasi o'rniga chiziqcha qo'yiladi. Masalan, 22-chi maktab, 7-chi sinf, 61-chi
bolalar bog'chasi. 2-uy 2001-yil 8-mart kabi yil oy nomidan oldin chiziqcha qo'yilmaydi. Darsimizni davom ettiramiz. Kitobimizni 101-sahifasidagi 302-mashqqa e'tiboringizni qarating. Sonlarni so'roqlar yordamida aniqlang. Avval predmetning sanog'ini bildirgan so'zlarni, so'ng tartibini bildirgan so'zlarni o'zi bog'langan ot bilan ko'chiring. Balajonlar, endi javoblarimizni tekshirib olamiz. Saida 41-maktab o'quvchisi. Nechanchi tartib son? 41-maktab. U 7 qavat ko'rpachada yastanib o'tirar edi. Necha? 7 qavat. Sanoq son. Musobaqada 10 bola qatnashdi. Qancha? 10 bola. Sanoq son. 8-chi bola musobaqa g'olibi bo'ldi. Nechanchi? 8-chi bola. Tartib son. Juda ham yaxshi bolajonlar. Mashqni keyingi qismi. 18-chi magazin. Yuri Gagarin ko'chasida joylashgan. Nechanchi? 18-chi magazin. Tartib son. Sinfimizda 30 o'quvchi bor. Qancha? 30 sanoq son. Singlim 38-chi bog'chaga boradi. Nechanchi? 38-chi bog'chaga. Tartib son. Barakalla bolajonlar. Bu topshiriqni a'lo darajada uddaladik. Aziz o'quvchilar, darsimizni davom ettiramiz. Kitobimizni 102-sahifasidagi 303-mashqqa e'tiboringizni qarating. Endi javoblarimizni tekshirib olamiz. Oilamiz. Men Gapar Atiyev ko'chasidagi 214-chi uyda turaman. Oilamizda 6 farzand bor. Men 26-chi maktabning 4-chi sinfida o'qiyman. Opam shu maktabning 8-chi sinfida, akam 6-chi sinfida o'qiydi. Singlim 2-chi sinfda o'qiydi. Kichik ukalarim 51-chi bolalar bog'chasida tarbiyalanadilar. Juda sog. Mashqni keyingi qismi. Onam shifokor. U 2-chi bolalar kasalxonasida ishlaydi. Dadam o'qituvchi. U 42-chi maktabda ishlaydi. Bolajonlar, siz ham shunday javoblarni ko'rsatdingizmi? Unda barakalla. Kitobimizni 103-sahifasidagi 305-mashqqa e'tiboringizni qarating. Avval predmetning sanog'ini, so'ngra tartibini bildirgan sonlarni tanlab, ularni raqam shaklida berilgan otlar bilan birga ko'chiring. Namuna 20-ta daftar 6-sinf. Keling,
Bu topşırıqnı birgelikte bacaramız. Tayyor mısız? Qani kettik unda. 2020 yıl. Üy. 106 üy. 10-chi bino. 24-chi bog'cha. 18-chi magazin. 8-chi mart. 4-ta bola. 12-ta kitob. 4-chi qavat. 6-ta olma. Juda yaxshi. Barakalla bolajonlar. Keling unda sizlar bilan o'yin o'ynaymiz. O'yin nomi o'xshash rasmlar. Sizning vazifangiz doskada ko'rsatilgan o'xshash, ammo bir xil bo'lmagan rasmlarning 5 ta farqini topish. Tayyormisiz? Boshladik. Demak, diqqat qiling. Birinchi rasm. Topdingizmi? Barakalla. Javoblarini tekshiraylik. Juda soz. Ofaring. Keyingi rasm. Juda to'g'ri. Navbatdagi rasm yaxshilab e'tibor bering. Ofarin. Bu topshiriqni ham a'lo darajada bajardingiz. Barakalla o'quvchilar. Hozir esa bugungi darsda olgan bilimlaringizni tekshirib olamiz. Aziz o'quvchilar, doskadagi boshqotirmaga e'tibor bering. Bu boshqotirmada son so'z turkumiga misol bo'luvchi so'zlar yashiringan. Sizning vazifangiz o'sha sonlarni topish va ularni nichi va inchi qo'shimchalarini qo'shib predmetning tartibini ko'rsatuvchi sonlarga aylantiring. Sakkiz. To'rt. Yetti. Ming. Yuz. Besh. Olti. Ikki. O'ttiz. Bir. Juda soz, aziz o'quvchilar. Demak, o'sha sonlarga qo'shimchalar qo'shib chizamiz. Sakkiz. Sakkizinchi. Ikki. Ikkinchi. To'rt. To'rtinchi. Yetti. Yettinchi. Ming. Mininchi. O'ttiz. O'ttizinchi. Yuz. Yuzinchi. Bir. Birinchi. Besh. Beshinchi. Olti. Oltinchi. Ofaring bolajonlar. Sizlar barcha topshiriqlarni a'lo darajada bajardingiz degan umiddaman. Aziz o'quvchilar, shuning bilan bugungi o'zbek tili darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi dars orqali uchrashguncha sog'-salomat bo'ling. Ustozingizni bergan vazifalarini o'z vaqtida bajarib turing.